Kadrlar malakasini oshirish va ularni qayta tayyorlash O'zbekiston Respublikasi uzluksiz ta'lim tizimi turlaridan biri. Xalq xo'jaligining barcha sohasida ishlovchi mutaxassislar va rahbarlar xodimlarining kasbiy bilim va ko'nikmalarini yangilash hamda chuqurlashtirish jarayoni hisoblanadi. Tashkil etilgan pedagoglarni attestatsiyadan o'tkazish test jarayonlari ham qizg'in o'tkazilmoqda. Pedagoglarning malakasini oshirish va qayta tayyorlash har bir o'qituvchining o'z mutaxassisligi bo'yicha so'nggi fan yutuqlari, yangiliklar bilan tanishish, ularni o'zlashtirish, yangi amaliy ish usullari, ilg'or ish tajribalarini o'rganishdan iborat. Bugun biologiya fan o'qituvchilari uchun o'tkazilgan test jarayonida viloyatimizning barcha tumanlaridan 1300 ga yaqin o'qituvchilar kelib qatnashdilar. Pedagoglar orasida Vohaning olis hududida joylashgan Qumqo'rg'on tumani tasarrufidagi 36 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'qituvchisi Ilhom Yo'ldoshov ham ishtirok etib, 64 ball bilan yuqori natijalarni qayd etib, birinchi toifani qo'lga kiritdi. Attestatsiya test jarayonlaridan o'ta olmagan pedagoglarga ma'lumot o'rnida shuni ta'kidlashimiz joizki, avgust oyida qayta yana attestatsiya test sinovlarini amalga oshirishi mumkin va bu yerda ishtirokchilarning test jarayonlarini topshirish uchun barcha shart-sharoitlarga yaratilgan. Hattoki bu yerda birinchi tibbiy yordamni ko'rsatish maqsadida hamshiralar jalb etilgan va ushbu ishtirokchilarning test jarayonida shpargalka va mobil telefon vositalaridan foydalanmasligi uchun kirish jarayonida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan qat'iy nazoratdan o'tkaziladi. Testga o'zi bir yildan ortiq bo'ldi tayyorlanganimga juda ko'p kitoblar o'qidim. Test jarayonlari juda yaxshi, shaffof, savollar faqat shu yaxshi nima qiyinchilik tug'dirmaydi. O'qisa ishlasa bo'ladi. Bunday noto'g'ri yo bir xato savollar bo'lmadi. Sharoitlar yaxshi, zo'r yaratib berilgan. Men o'zi oliy toifaga topshirdim. Bu 40 ta savoldan 35 tasini ishlab 70 ball oldim. Endi maktab bali bilan oliy toifaga yetadi nasib bo'lsa. Eslatib o'tamiz, mazkur test jarayonlari 25 aprel sanasiga qadar davom etadi.